Yana bir marta assalomu alaykum do'stlar. Mana biz bozorni tark etyapmiz. Ya'ni sizlarga qiziqqan, sizlarga foydali bo'lgan videolarni tayyorlab bo'ldik va bozordan chiqib ketyapmiz. Bizani qo'llab-quvvatlash har doimgidek oson. Bir dona like'larni ayamaysizlar. Biz esa sizlarga mana shunaqa foydali videolarni ko'rsatishda davom etamiz. Nexia'lar qatorida, ya'ni Nexia avtomobillarini tomosha qilasizlar. Albatta qiziqarli bo'ladi degan umiddaman. Tomosha qilinglar. Nexia birlar bilan ko'rsatamiz, chunki ko'pchilik Nexia birga qiziqadi. Odamlarimiz kommentariyada yozib qoldirishadi. Nexia birdan ko'proq qo'ying deb. Xo'p, oldingi turgan 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Donus motor, kondisioner, gidravlika, propan gaz. Pulini hozir so'raymiz, aka, mana egalari tomonidan. Aka, kraskasi bormi o'shunda? Ketmalari bor. Ketmalari necha foiz? Bagaj tomonda? Oblan suv ekan. Bagajda i oldi o'n kirlarda bo'ldi. Ha, buni kalt buryotibdi, baqara. Bu detallari o'ziniki, faqat petna bo'lgan deyapsiz-da, ustidan bo'lmagan, faqat ustidan petna bo'lganda mana. Shunali, xarajatli joylari bormi o'shunda, aka? Ichlari yaxshi emas, asosan. Qo'ygan ekan, qadov motorlari yaxshi deyapsiz. Xo'p. 65 talik propan. Ay qismi qanday ekan? Zapaskasi yangi. Zapaskalari yangi hali. Buni necha pul so'rayapsiz aka? 5,5 ming dollarga so'rayapsiz. Kelishiradi. Arzonroq bo'ladimi ha? Endi ko'pchilik masalan narxiga ham qiziqadi-da, masalan narxini qancha u masalan kelishadigan sal to'g'riroq qilib aytsangiz agar bo'ladigan narxga yaqinroq turmaqa. 5200 deb qo'yaman. Shunga telefon ko'proq bo'ladi, odamlar endi biladi-da narxini. Mashina o'zinikimi yo birinchi qo'l, ikkinchi qo'l qanaqa? Bir qo'l bo'lsin. Bir qo'l bo'lgan bo'lsin. Bemalol telefon qilib kelishaverasizlar. Telefon raqamingizni ayting bo'lsa. 97-lik. 97-lik. 920. 920. 06. 06. 61. 61 ga telefon qilasiz. Salomat bo'lasiz aka. Ovqa bagajda hamda mana bu o'n kirlosda. Ketmasi bo'ldi deb aytishdi. Qolgan detallarda hech qanday kraskasi yo'q ekan. Xarajatli yo'q mashin deb aytishdi. Ko'p bo'lganimiz Nexia 1. Nechinchi yilda bo'laysizlar mana shu Nexia'ni? Nexia 1, oppoq rang. Nechinchi yilda bo'laysizlar? Kommentariyada yozib qoldiringlar qani. Yilni aytmasdan boshlab ketaveraman. Aka, bu kraska qanaqa bo'lgan? Qonli bo'lgan ichlarigacha, ha? Ichlari radnoy, tashqarisi qonli. Ya'ni ichi radnoy, usti bo'lgan. Detallar almashgan, ana bo'lgan joylar bormi? Ikkita. Nimasi? Ha, mashin sostansiyasi qanday o'zi? Sostansiyasi motor qilingan, qadov qilingan, to'rtta balon qo'yilgan, akkumulyator qo'yilgan, pioner nima bor? Magnitofon. Magnitofon, kolonka qo'yilgan. Salon ishlarini birdan oshganda ko'ramiz. Ha, bu tomoni prostoy ekan. Bu tomondan keladigan bo'lsak, rulli mana. Pioner magnitofon, pol, o'rtacha ko'rayapsizmi? Yaxshi sostansiyada. Orqasini olsak bo'ladimi? Ochildimi manimcha, yo'qmi? Bosish kerak. Buni sizchi aka, buni? Bu ochildi. Ochildimi? Motori mana, sons tramblyor. Propan. Eng prostoy ekanda, Nexia 1 99 yilda ishlab chiqarilgan. Aka? 2-chi knopka. Unisi? Ochilmadi chot. Aka, narxi necha pul? Aka, necha pul? Kelishadimi yana? 4,5 mingdan arzon bo'ladi. Narx pul varianti ko'p. Faqat narx. Faqat narxga. Telefon raqamingiz? 93-lik. 93-lik. 339. 58. 58. 53. 58. 53. 58-53 ga telefon qilasizlar.
unga yoqqan bo'lsa Nexia bir avtomobili 4,5 ming narxi kelishadi yana. Do'stlar, agar siz pul ishlamoqchi bo'lsangiz agar Omad ssilkasi saytiga kirib pul tikishingiz mumkin hamda pul yutug'iga ega bo'lishingiz mumkin. Pullarni esa komissiyalarsiz Uzcard hamda boshqa kartalarga chiqarib olishingiz ham mumkin bo'ladi. Albatta Omad ssilkasiga promokodni tersangiz o'ziga yarasha bonuslarga ham ega bo'lasiz. Omad ssilkasi pastdagi opisaniyada bo'ladi. Xo'p, Nexia qatoridan ko'rsatilgan avtomobilimizda Nexia bir avtomobil olib turibdi. Yili necha aka buni? 2006. 2006-yil oppoq rangda. Kraska bo'lgan joylari bor. Qancha, necha foiz kraskasi bor mashinada? Mashinni 60% kraskasi bor. 60%? Bu Dons motor, metan gaz, gidravlikasi bor. Bor. Detallar qanday almashgan? Yo'q, almashmagan. Ichlari kraska bo'lmagan. Usti qismi 60% gacha kraska bo'lgan deyapsan? Balonlari yangi. Balonlari yangi. Salonni ham qarang, qanday? Qani? Bu ishlaydi hammasi? Hammasi ishlaydi. Shuni chiqib qilingan ekan, ichlari polnik, linoleum. Polnik emas, tagi qismi mana anov bo'lganda. Bu ishlayaptimi spidometr aka? Ha. 340 ming yurgan ha bu. Ha. Orqasini ochamiz. Metan gaz. Metan bu. Ha. Tagi qanday? Yaxshi taglar. Bu joyga ozroq kraska bo'lgan ekan-da, aka. Ha, shirin kraska bo'lgan. Zanglagan edi-da, menimcha. Zanglagan. Ha, yaxshi. Xarajatli joylar bor mashinada. Bexarajat mashina. Metanni to'ldirib minadi. Ha. Necha pul aka narxi? Narxi 5000 kelishamiz. 5000 yana savdosi bor. Ha. Naqd pul variant V-Cup qanday kelishasiz? Naqd pul bo'lsa yaxshi. Naqd pul bo'lsa yaxshi. Variant V-Cup ham kelsa bo'ladimi, xay? Kelishamiz endi. 3000 4000 berib qolganda bir 5 oy 6 oyga. Ha, shunday qilsak ham shunday qilsa bo'ladi, kamroq yetmasa. Telefon raqamingiz aytingda. 535 73 ga telefon qilasizlar, yoqqan bo'lsa Nexia bir avtomobil. Salomat bo'lasiz aka. 2006-yilda ishlab chiqarilgan oppoq rangdagi Nexia 1 lar qatoridan ham yana ko'rsatamiz Nexia 1 ni. Nexia Sons ekan, tramblyor, kondisioner, gidravlika, benzin ha aka? Benzin. Gaz qo'yilmaganmi? Yo'q, qo'yilgan bo'lgan buni. Klapan qo'yilgan, olingan. Qo'yib olingan 2006. Hozir benzinda yuradi, yaxshi yuradi, ha? Qancha yurgan o'zi? Opish yurgan. 5 kg yurgan. Motor qachon qilingan aka? Motor 1 yil bo'ldi. 1 yil bo'ldi qilganiga. Hozir xarajati yo'q motor qismida, ha? Xarajati yo'q. Kuzov qismi qanday bo'lgan? Kraska pitno almashgan. Kapotda, krilda kraska bor. Mana bu kapot yo'q, krilda bor. Kraskasi bor. Qolgan detallarda yo'q. Yo'q. Tushunarli. Oldi qismlarda. Mas 5000 so'rayapti narxi. Bular yaxshi. 5000 so'rayotgan mashinani ichini ko'ramiz qani. Qanday ekan? Yaxshi. O'rtacha yaxshi narsa endi. Nima qo'yilibdi bu yerga? Siz avariya qo'yganmi? 542 000 degan ekan. Orqasi bittada ochildi. Yaxshi. Hozir yuribdi-da. Benzin yuribdi. Neshit bu klapan qo'yilgan ana turbalarni turibdi, ko'rasizlarmi? Buncha baloni bilan reduktorni ochib qo'yishgan, o'sha baloni bilan reduktorni qo'ysa bo'ladi. O'rtacha bir 50 dollarga tushadi balon bilan reduktor. 5000 yana kelishlari. Naqd pul variant V-Cup. Naqdga bo'lsa naqdga. Telefon raqamingiz 90lik 655 0679 0679 ga telefon qilasizlar, kelishasizlar, bemalol savdo qilasizlar. Salomat bo'lasiz aka. 2007-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomobilni oppoq rangdagi Nexia qatoridan ko'rsatishda davom etamiz. Xo'p, Nexia 1 ni Sons motorida ishlab chiqarilgan, ya'ni Sons hamda Dons bo'ladi. 1.5 hamda mana bunaqa Sons motor, ekonom motor bo'lib hisoblanadi. Bunisi tramblyor, kondisioner, gidravlikalari bor. Qancha yurgan aka bu? 3,5 kg. 3,5 kg yurdi. Metanlari o'rnatilgan. Metan bor, motor qilingan. Motorlari qanday qilingan aka? Bo'lmi, kapitalli motor bo'ldi. Hozir xarajati yo'q motorda. Yo'q. Xo'p,
kuzufta çe kuzufta. Kuzufta bir ikte joyda kraska bo'lar. Ikte joyda bo'lmam, joy nima bo'lgan? Vakum bo'lgan yo sot. Vakum bo'lmagan, shunda urilgan qo'yibdi. Shuni turibdi, deb kraska tegmagan-a? İkide detallı var mı kraskası? İkide var lan. Bundan taşıkar ha? Var ha. Neç foiz bu? 25-30 kraskası var ha? Xap. Xadavlar yakışı mı? Xaracatı yok mu? Balon yangi. Balonlar yangi. Çukul. Baner. Narx nech pul aka buni endi? Bu 90 talikmi, 100 talikmi? 80lik. 80 talikmi? 80 talik. Qancha yuradi? 200 mi? 280 yuradi. 280? Shahar ichigacha? Shahar ichiga 240, 230 yuradi. Nech pul narx? Boshin. 5 so'rayapmiz. 5000 dollarga so'rilyapti. Yana kelishlar. Kelishamiz. Naqd pul mi faqat? Yo barterga ham bormi bu mashinaga? Barter ham qilaveramiz, naqd pulda. Nasiyavik yo'q. Telefon raqamingizni aytasiz. 94lik. 94lik. 181-3004. 181-3004 ga telefon qilasizlar. Barterga bor mashinaga, lekin vikupga nasiyaga yo'q ekan. Faqat naqd pulga iloj bo'lsa, sotiladi. Taksi bo'lgan. Ha, bundan oldin taksi bo'lganda menimcha, hali yozdi. Chiqarganda o'sha anoda, to'g'rimi? Uni chiqgan, ha. Sobstveni bo'lgan o'zi mana. Xohlasa, yana qo'shishi mumkin. Motor qanday buni endi? Motor yaxshi. Yil necha o'zi mashina? 99. 99. Yaxshi, bu xarajati yo'q, ha? Xarajati yo'q, motor, akkumulyator, motor yaxshi. Mitanmi bu? Mitan, ha. Temirlik. Temirlik mitan. Polni kraska bo'lgan menimcha, nechi bor? Qizil bardovoy bo'lgan, kraska ustiga sepilgan. Ust sepilgan, eshitmay turibdi. Xarajat qayda aka buni? Xarajat bitta balon qo'yish kerak. Bittasi yo'q mana knopka. Ishlaydimi, qolgani ishlaydimi? Qolgani ishlaydi. Shart chiqadi mana lyuks. Yoqib ko'rsak bo'ladi? Bo'ladi. Qani bitta ko'ray qani. Bering kalitni. Alo. Telefon turibdi ekan. Hadi, bo'laman, yoqib ko'raman. Ha, bu anı zamı karmışken ekan. İşleyiz mi? İşleyiz, ha. Yaxşı. İşleyiz. Kuzufta o harajatı bor ekan da, ha, kuzufta. Harajatı pulu yarışı da. Pulu yarışı ama. Ha. Neç pul pulu? 27 milyon diyebiz. 27 milyon sum. Som da. Bu yan anca pul buladı bu. Ha, 3.5 ming bo'lar. Arzonroq qilib bering bunday. Kestiramiz, ha. Bitana bu. Bitan, bitan. Temir balon 100 talik. Balon dokumenti ham pechat urilgan. Hammas xarajat. Hujjatda xarajati yo'q, hech qanday xarajat yo'q. Shu naqd pul bo'lsa, naqd joyga sanashsa, ha, hech pulga berib olasiz. 25 million bo'lsa berib olasiz. 25 million 22 laga 4 million bo'lsa. Bo'ladi, ya, xarajati bormi bu 25 ga tushadi shunday. Yo, 25 million bo'lsa 3000 dollar bo'lsa beramiz. 3000 bo'lsa berasiz. Telefon raqamingizni aytasiz. 93lik, 93lik. 334, 334, 54, 54, 44, 44 ga telefon qilasiz. Sog' bo'lasiz. Ular jira, Nexia avtomobillari so'ragan. Nexia avtomobili oldimizda ko'rsatamiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan. 200 Issiq. Issiq. Sonsan bu aka? Gibrid. Gibrid motormi? 5800 mi narxi? Oxirimi yo yana kelishasizmi yana? Kelishamiz, kelishamiz. 186-17-77 ha telefoningiz. Motor xajoyida xarajati. Motor xadavoy konkret lyuks konsene 4 ta balon yangi 80 talik metal. Konsenada o'tiribsizmi maza qilib ichiga? Balonlar yangi. Xarajati yo'q. Xarajati yo'q. Faqat mish. Kraskasi qanday bo'lgan aka? Tikar pul. Bittani krilada bitmas. Mana bu krilodan. Qolgan detallarda yo'q, ha? Yo'q, garantiya. Gemaroy usilitilga javob. Hammasiga javob. Orqasini oching qani. Bagajni oching ham mana ichlari. Chexol bor, chexoliklar, poliklar. Sizning mini poliklar bo'yilgan. Mana ekan. Qasosimiz kapotni ochaman, ko'rdingiz? Yomon issiq ekan kapot joyi. Keyin uni qaranglar, keyin uni suvitilar tepdi, mana kichik. 250, 300
zapaskalari, taksimlari, mashinacha zo'r ekan lekin. Mana shu mashinaga kimga yoqsa-ga tayyor ekan ichiga o'tirdim. Bugun aka, bugun. Notichiga. Soat 4:05. Profta mana shu 186 1777 ga telefon qilasizlar. 94 kodi bilan kimga kerak bo'lsa-ga 5800 kirishlari mashinaning narxi. Necha ekan edi aka? So'raman. 2000 mi? Nexa Lux Concept. Ya buncha maqtama, to'xta, egasini oldi buncha maqtamaylik, to'xta. Mana bu Sons Hybrid. Qansaylari yonib turibdi, menimcha mana bu turkasi yaxlab turibdi. Oo, yaxshi. Qanaqa turibdi? Balona yangi turibdi. Balona yangi diskalar bilan turibdi. Aka qancha yuribdi ekan o'sha? Yurgani qancha aka? 148. Bir yarımda da ana. Kraska pitno qurilgan. Pitno bo'lgan. Nechi foiz aka? Kilos bo'lganda. Kilo mana bo'ldimi? Qolgan detallar yo'q ha? Bozgina bagaj ham bo'lgan. Ha. Kapotga ham o'tgan hozir. Qanotim lastikdan. Ha. Narxi nechi aka mashinaning? 6 deyapmiz, kelishtiramiz. 6000 yana arzon bo'ladimi? Narx pulmi var, yana rekord. Telefon raqamingiz. 98 ikki variant yo'lkan naqdiga ekan faqat. Shuna hamlarni aytdi. Mana orqasidan kimga yoqqan bo'lsa bemalol telefon qila olasizlar. 2014-yil Nexa 2lar qatoridan ko'rsatishda davom etamiz. Nexa 2 ni yaxshi sastanlardan ko'pchilik so'rashadi mendan. Endi sal akkuratniroq sastanlar, yaxshi sastanlardan. Bir 6 motorda yurgani qancha aka? 47. 47000 yurdimi? Kam yurgan ekan a? Kondisioner, gidravlika, metan gaz o'rnatilgan. Kraska pitno qilingan joylari bor. Kapotni uchi pitno bo'lganmi? Qolgan detallari yo'q. Bitta kapotni uchida pitnosi bor ekan, qolgan detallarda yo'q deyshapti. Xo'p, salon ichlariga qaraymiz birinchi navbatda. Akkuratni qilib taxlangan, chiroyli qilingan. Lyuks Nexa yozuvlari mana bunday qo'yiladi, yonib turadi. Chuqurlar uchun salafonlar kiygizib qo'yilgan, mana richaglar qo'yilgan, pioner magnetofon. Qani o'xsam orqasini ochamiz bittada. Ishlari vaqtida turibdi. Yangi zapaskalar, ustalik metan, temir balona. Nechi ming aka narxi buni o'shini? 6800 so'rilyapti. Yana kelishiladigan narxda ekan. Narx pulmi yo variant rekubga kelishaverasizmi? Narx pul. 6800 narx pulga yana kelishib chiroyli qilib berasizlar. Telefon raqamini aytasiz aka? 91lik. 528. 68 65. Bitta buferda, yanida kapotda bor, pitno qolganlarmi? Bemalol tekshirib olishaveradi. Sog'lom bo'lasiz aka. 14-yilda ishlab chiqarilgan Nexa qatoridan Nexa 2 avtomobili. Yurgani qancha aka buni? 50 ming. Kam yurgan ekanda? Haydalmagan ko'p, ha? Kraska pitno urilgan joylari bormi? Hamma joy radmi? Hech qay detal almashmagan, ha? Xo'p. Motor 1.6. Propan o'rnatilgan, gidravlikasi bor, Pollux, ha? 2014. Chiqasit. Balonlari o'rtacha sastanda ekan. Salon ishlari qanday ekan sastanisi? Bu gidravlika prosto ekan da ichi. Pollux. Pollux. Ha? Yo, turibdi-da, orqasini olamiz mana. Xarajatli joylari bormi aka mashina? Mashina minish kerak. Faqat minish kerakmi? Zapaskalari yangi turibdi ekan. 65 tali ekan propan. 65 tali. Nechi pul ekan narxi, nechi pul? Minishga olamiz degan odam uchun nechi pul?
7.5 deyapmiz, kelishamiz. 7.5 deyapsiz. Kelishasiz. Hech pul 7 dan pastiga bo'ladimi, yo'qmi? Kelishsa bo'ladi. Kelishsa bo'ladi. Naqd pul yuboraman faqat. Yo, variantni ko'k ham kelishasiz. Yo, ham naqd pul. Naqd pul. Telefon raqamingizni ayting qani. 99lik 310 60 23 ga telefon qilasizlar. Nexia 2 yoqqan bo'lsa albatta. Xo'p, Nexia raqamlardan ko'rsatishda davom etamiz. Oldimizda Nexia 2 2008-yilda ishlab chiqarilgan Yukoslardan. Yurgani qancha aka buni? 2 krugdan ziyod bo'ldi. Motori son sıram bilora. Kondisioner ishlaydimi, gidravlikalari hammasi? Ishlaydi. Metan o'rnatilgan. Motor qancha bo'ldi qilganda aka? Yaqinda qilindi, o'z xarajati yo'q motor qismida. Kuzov qismida kraska pitno urilgan, almashgan. Bo'g'o kraskasi. Nechi foiz aka? 80% 80% kraska bo'lganmi? Detallarichi? Detallar almashganmi aka? Xarajati bormi xarajati aka? Yo'q, xarajatsiz mashina. Xarajati yo'qmi hech qayda? Xadoylari yaxshimi hammasi? Qilingan, yaqinda qilingan. Orqasini ochib yuborasizmi akajon? Ochiq, ochiq. Ochiqmi orqasi? Metani 100 talik, a? 80 talik temir balon, a? Taglari nima bo'lgan? Shunga qilinganmi? Narxni hech bilasiz? 5.5 yana kelishiladi. Hech pul bo'ladi, bo'lishi. 5000 oxir. 5000. Oxir bu. Telefon raqamingizni aytasizmi? 91 314 54 54. Elektr, variant Vikup. Yo, Vikup. Naqd pulga kelishasin faqat. Faqat naqd kelish. Salomat bo'lasiz. 2014-yildagi ishlab chiqarilgan Grand Swetdagi oldimizda turgan Nexia 2 avtomobili. Yurgani qancha aka buni? 62000. Sons gibrid motor, metan gaz, gidravlikasi bor. 62000 yurgan. Kuzov qismida kraska pitno almashgan detallari. Yo'qmi? Pitno ham yo'qmi aka? Bor, bor, pitno bor. Qaysi joyda aka? Orqa tomondan. Ama krilona yüz bo'lgan, ha? Yo'q, yo'q, bo'lmagan, krilona bo'lmagan. Pitna bo'lgan faqat. Pitna bo'lmagan. Bo'ldi, tushunarli. Boshqa joyda yo'q. Boshqa joylarda qolgan. Metanmi bu? Metan. Nechta 100 talik, ha? 80 talikmi bu? 80. Zapaskasi yangi turibdi ekan. Chiziqlar bilan turibdi zapaskalari. Nech pul so'rayapsizlar aka bunga? 7000 so'rayapti. 7000 dollarga so'rayapti. İçi prastoy, rulü hidravlika, çikol kılıngan eken. Kırpıl yanımızdaki. Kısımlar bana poliklete açıp koyulgen. Metafonlar adına. Arka 7000 yana kelişlerdi mi bu? Kelişler. Nakt pul mu yok? Varyant yükürken kelişse buladı mı hake? Ya nakt pul. Fakat nakt pul ya. Fakat nakt pul. Varyant yok. Telefon rakamınızı aytas mı? 99'lik 593 4405 ga telefon qilasizlar, agar Nexia 2 yoqqan bo'lsa. Xo'p, Nexia'lar qatoridan ko'rsatishda davom etamiz. 2013-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Oldimizda turibdi. Sons gibrid motor, gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan. Yurgani qancha aka mashinadan? 162 chest yurgan. Motorlar ochilmagan bo'lmasa? Yo, yo. Kuzov qismida kraska pitno detal almashgan. Arka kirilichasi bo'lgan. Orqa kirilo bo'lgan. Bu tomondami, narigi tomondan? Narigi tomon. Qolgan detallarda yo'q, kraskasi. Tushunarli. Xo'p, balonlarga qaraymiz. Salon ichlari. Lyuks ko'rib turganimizdek. Biz kondisioner variantda. Chixonlari qilingan. Polnik. Xarajatli joylar bormi aka? Yo, yo, xarajat. Xarajat yo'q, ha? Yo. Narxi nech pul aka? 6300. 6300 so'ralyapti. So'ralyapti. Yana kelishiladi, to'g'rimi? Ha, kelishamiz. Narx pulmi, variant Vikupga ham kelishsa bo'ladimi? Iloji bo'lsa narxga. Mana bu kilosa aka? Mana shu. Tushunarli, tushunarli. Telefon raqamini aytasizmi aka?
99lik. 45. Nechi? 445. 445. 05. 05. 07 ga telefon qilasizlar, yoqqan bo'lsa, Nexia 2 avtomobil. Aka, yil necha ekan buni savolni qilsam? 2009 mi aka? 2009. Bardovi svetdan Nexia 2 so'raganlar uchun obnashlarni so'raydida, Bardovi svetdan ham qo'ying deb. Bu 1.6. 1.6 motor. Gidravlika, propan gaz. Yurgani qancha aka bu motorda endi? 290. 290 ming motor o'chilganmi, qilinganmi? Motorga hozir radnoy hammasi ekspertni variantdir. Mahsulotlari hozirgacha qilinmagan, xarajati yo'q motor qismida. Tushunarli. Bu kuzov qismi qanday ekan? Kraska pitno. Zadni krilo bo'ladi. Zadni krilo o'ng tomonida. Ha, shuncha joyi. Hozirroq joyi pitno bo'lgan. Tushunarli. Samolari ko'rib turganimizdagi yaxshi sastanda, samol ichlari ekspert variant. Xo'p, ichlari lyuks. Shuqol qilingan, mana ko'rib turganimizdek. Kondisioner yo'q. Yurganini qancha dedingiz aka? 290. 290 ming. Biz kondisioner olamiz. Nazarga tushsangiz, hammasi chiqadi. Ha, ko'rsatamiz aka. Bu nimalar yonib ketdimi? Registratorlar, orqa kameralar. Ma'mur pitno mi aka? Yo'q, past. Past joymi? Tushunarli. Tapan qo'yilgan. Allari yaxshi. Akentek. Aka narxini tushunmi? 5700 so'rayman, kam bor. Kam bor. Va naqd pul variantli ko'p. Naqd pulga variant yo'q. Faqat naqd pulga kelishib berasizmi? 5700 dan aman. Kam bor. Telefon raqamingizni ayting bo'lsa. 91lik. 91lik. 540. 540. 1401. 1401 ga telefon qilasizlar, yoqqan bo'lsa albatta. Savol bilasiz aka. Nexia 2 avtomobili so'raganlar uchun oldimizda turgan 2012-yilda ishlab chiqarilgan oppoq rangdagi Nexia 2 avtomobili. Yurgani qancha aka buni? 86 ming yurgan. Sons gibrid, propan, kondisioner, gidravlika, kraska pitno qilingan joylari, radnoy hamma joy. Pitnosi ham yo'q, hech qayerda. 86 ming kilometr yurgan. Toza, pitnosi ham yo'q ekan hech qayerda. Avtomobilni balon qismiga e'tibor beramiz, balonlari yangi ekan hali. Salon qismi juda ham akkuratniga o'xshayapti, chunki uzoqdan ko'rganda qora rang ko'rinsa, o'sha qora bilan ishlov beriladi-ku, chiqib. Atalo qismi yoki rul qismi. Pionermi? Kenwood magnetofon turilgan ekan. Ofisni ochamiz. Bar qo'yilgan. Hop. Stop qismiga ham ishlov berilgan ekan. Stoplar qo'yilgan. Mana bu joyga tayyor. Almashgan tayyoriga. Hop, propanni ko'rdik. Ish pul deb o'ylaysizmi? Manimcha shu 6,5 mingdan ko'proq bo'ladi-yu. Agar qimmatroq bo'lmasa. Narxi necha pul aka buni? Narxi necha pul? 6,5 ming. Yana kelishlar, ha? Naqd pul variant yoki ko'p parter? Faqat naqd pulga. Telefon raqamingiz? 97 lik. 923. 5665 ga telefon qilasizlar, mana shu Nexia 2 avtomobili sizlarga yoqqan bo'lsa albatta. 2014 yil aka. Yurgani qancha mashina? 100 mingga borib qoldi. Motorlari ochilmaganmi hali? Yo'q. Qanchada ishlaydimi? Ishlaydi. Gidravlika, propana. Kuzov qismida kraska pitno almashgan detallar. Hammasi radnoy. Hech qanday, ha? Bufer almashgan detallariga kraskalari yo'q, ha? Xarajatli joylar bormi aka? Xarajati bormi biron joyda deyman? Xarajat yetar qo'yishgan. Bu Sidenka Lacetti'niki emasmi bu? Salon Lacetti. Sidenka Lacetti qo'yilgan ekan, barlar Lacetti. Metan qo'yish kerak deyapsizmi? Propanda qanday yuradi o'zi? Orqasini to'g'ri cho'rasiz, ha, ochiq ekan. Bu tabletka balonmi bu? Gaz propan edi-ku? Tabletka. Tabletka, 48 litrlik, kattasi.
Fakat müfezde anası bu, kogan detaylarda bu işlerden kameralar. Neçik bu lakin narkı mı hoşum? 7000 7000 yapsız, keçilerde mi yana? 2000 çalış. 6000 gibi biraz mı? Yok. Ha, neçik gibi biraz? 200 kambursa biraz. 200 kambursa? Yani oladı yine anık kilim bursa keçi uğrasız ama yok ona. Telefon rakamınızı ayıtın mı olsa? 90. 90'lik? 212. 212? 12 olmuş 2. 12 olmuş 2 telefon kılarsız. Sabah durarsız. 2015 yılında işler çıkarken Nexia 2 avtomobiller katordan biri oldu. Lüks kondisyoner. Yürgen kançaydı haka? Rabet kança. 78'da. 78 bin yürgen iken bu tamamdan oturağımız, oturmayımız. Ben karayımız. Yanlış sık içi. İçi bir oturup bulmayan derecede kondisyoner bu. Lekin uçuk durup davası. 78 bin yürgen de böyle şey yaptı. İşler var bunda, huzur oynalar yok bu yanı çok. Bir sıkıntı böyle hiç. Gel. 7600 mi nakı? Klaskası bor mu yok mu? Tozda mı amacı? Telefon rakamını aytas mı? 91'lik. 524 32 kırıcı variant bir kub ne hak mı fakat kub ne ikisi haftan birileri soru geldi için kaymak rengdeki 2015 meke bu içi 14. yılda işlep çıkarken bura 6 motorluk ne ikisi haftan birini kursatamız lüks kansaner eken ha ke bu lüks kansaner yürgeni kaç ke bu neydi 42 de özünü hakkı alalım 42 bin kilometre yürüdü bana. Şuna geldi. Bu benzinde yürgen de bu mu sen? Çisti benzinde yürgen. Şaharda moşmaz. Fakat şaharda yürgen. Kraska pitno? Yok. Bir gram. Ama çok tozlu. Bamperler uğradın. Benim onu tekşir buluşu uğradın. Ha. Bamperler yengeyken hali. Salon içleri. 42 bin kilometre yürgen. Nexia 2. Nexia 2'ni yengilerden sonra gelenler için bana sizlere. Köp yürüme gen Nexia 2 haftanı bile. Bana salon içleri. Bunu kaç ödersin? Kurtuk yalnız yok mu? Şu kollarını kurşak uğradı. Hop, orka atsın, o çıkmadın için. Ya çıkmadın. Bunun narkı ne çıkıyor ki bunu? 7000 de yapan kelişan. 7000 dolarlık süre yapsız, yani arzun bulardı. Çisti benzinde yürgen boşunca. Fakat benzinde yürgen, hiç gayrı kraskası yok. 42000 tozu yürgen oldu. Tozu yürgen. Nakit bulan fakat bugün. Telefon rakamını ayıtı orası da. 90'lik kod 90'lik 102 81 11 81 11'ye telefon kılarsınlar fakat nakit bölge 7000 yana gelişip şöylelikle belirlerinin arası bir ay kutamız bir ay kutat şartı bulan böse buladı bir aydan uzak burada bulsa bulmayıdık ya fakat bir ay geçe böse emar ol gelişip telefon kılarsınlar.